Suv ichib ozish mumkinmi? Albatta mumkin. Bu meni kunlik suv ichish tartibim. Ya'ni 1 kilo vaznga 25 ml hisoblangan. 2,5 litr suv, shuni 75%ni kunni birinchi yarmiga ichib berishim shart. Bu menga nima beradi? Birinchidan, qonim suyu yuradi, yurak faoliyatim yaxshilanadi va bosh miya qurib qolishdan asraladi. Endi qanaqa qilib ozsa bo'ladi? Mana kitoblarda kelgan, o'zining tarkibida giyohlar to'plami bor. Ozish uchun giyohlar to'plami deyiladi. Tarkibida yalpizi bargi, kalendula guli, ramashkani guli, zig'irni urug'i, namatak, bo'znoch va kalendula saqlagan to'plam bor. Mana bunaqa to'plamni bundan olasiz. Bir osh qoshig'ini 1 litr suvga solasiz, 15 minut qaynatib, sitadan o'tkazib turib, mana shu suvga o'zingizlarning qolgan miqdoringlardagi suvni qo'shib turib, kun davomida ichib yursanglar, nafaqat ozasizlar, yog'lar erish jarayoni tezlashib, juda ham ko'p savol berilyapti. Keyinchalik semirib ketmaymanmi degan savollarga javob topib, hech qachon semirmaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Sizlar bilan doktor Kamilov.